Allahu ekber, Allahu ekber. Ukrayna prezidenti Vladimir Zelenskiy qurolli kuchlar askarlariga iftor berdi va musulmon askarlarni orden medallari bilan taqdirladi. Ukrayna harbiylari Donetsk viloyatida Rossiyaning Su-25 hujumchi uchog'ini urib tushirganini aytmoqda. Media zona va BBC rus xizmati qariyb 20 ming rossiyalik askar o'limini tasdiqladi. Ularning aksari mahkumlar. Ukrayna urushining 408-kunchi kuni tafsilotlari bilan Pragadagi Ozodlik studiyasidan men Sadiriddin Ashur. Assalomu alaykum. Allohu akbar, Allohu akbar. Kecha Ukrayna prezidenti Kiyevda bir qancha musulmon harbiylarga iftorlik tashkil qildi. Allohu akbar, Allohu akbar. Zelenskiy harbiylarni medallar bilan taqdirlagandan so'ng ularni iftorlik dasturxoniga taklif qildi. Ukrayna qurolli kuchlarida xizmat qilayotgan, Rossiya bosqinidan Ukrainani himoya qilayotgan musulmon askarlar va zobitlar bilan Zelenskiy iftorlik dasturxoni atrofida ochiq va samimiy suhbatlashdi. Zelenskiy Ukrainada birinchi marta rasmiy darajada iftorlik o'tkazilayotganini aytdi. Сегодня мы започатковываем такую Bugun biz Ukraina uchun yangi an'anani boshladik. Musulmon jangchilarimiz, qahramonlarimiz uchun rasmiy darajada iftorlik dasturxonini yozdik. Buni Qrim Tatar tashkiloti va millati vakillari hamda Ukrainadagi butun musulmon jamiyati bilan birgalikda tashkil qildik. Bu bilan biz Ukraina har bir insonni, har bir jamiyatni qadrlashini ko'rsatyapmiz. Я впевнен и перемога над цим злом. U shuningdek Rossiya tomonidan bosib olingan Qrimdagi vaziyatga izoh berdi. Chunki Ukraina yaqin haftalar yoki oylar ichida bosib olingan hududlarni qaytarib olish uchun qarshi hujum boshlashi mumkinligi haqida mish-mishlar tarqalmoqda. Деокупация Крыма е. Afsuski Qrim zamini rus istibdodi ostida. U yerda yovuzlik hukm surmoqda. Xo'rlik, qatag'on, qotillik, urush. Ammo ishonchim komil, yovuzlik yo'li boshlangan joyda bizni g'alaba kutmoqda. Nafaqat Ukraina uchun, balki butun dunyo uchun Qrimni g'alaba bilan deokupatsiya qilishdan boshqa yo'l yo'q. Ichim aktivnishi musulmonni budut na strane dobra. Musulmonlar qanchalik faol, ezgulik va adolat tarafida bo'lsa, islomning xalqaro mavqei shunchalik yuqori bo'ladi. Biz dushmanlar tomonidan bosib olingan barcha hududlarimizni albatta ozod qilamiz. Qrim ham ozod bo'lishiga ishonaman. Frontdan olingan xabarlar. Ukraina harbiylari Donetsk viloyatidagi Marinka yaqinida Rossiyaning Su-25 hujumchi uchog'ini urib tushirganini iddao qilmoqda. Juma kuni samolyotning yerga qulagani va undan keyin katta portlash sodir bo'lganini ko'rsatadigan videoni e'lon qildi. Burxsib turgan tutunning chap tomonida uchuvchi parashutda tushayotgani aks etgan. Harbiylarning aytishicha uchoq juma kuni urib tushirilgan. Rossiya harbiylari harbiy uchoq urib tushirilganini hozircha tasdiqlamadi. Associated Press Ukraina da'volarini mustaqil ravishda tasdiqlay olmadi. Rossiya Donetsk viloyati aholi maskanlarini o'qqa tutishda davom etmoqda, qurbonlar bor. 7 aprel kuni rossiyaliklar Donetskda 4 tinch fuqaroni o'ldirishdi. 3 kishini Bagorodnichiyda va 1 kishini Torskda. Yana 1 kishi yaralandi, deb yozdi viloyat harbiy ma'muriyati rahbari Pavel Kirilenko shanba kuni ertalab o'z Telegram kanalida. Rossiya Sumi viloyatining chegara qishloqlarini o'qqa tutdi deya ma'lum qildi Shimol operativ qo'mondonligi. 12:30 Baranovka aholi maskani hududiga 12 ta snaryad kelib tushdi. Ular 120 mm minomyotdan otilgan degan taxmin bor. Mahalliy aholi orasida qurbonlar bo'lgani yoki fuqaroviy infratuzilma shikastlangani qayd etilmagan deyiladi xabarnomada. Donbas shimolida Ukraina gaubitsalardan o't ochmoqda. Ukraina armiyasi Liman yaqinidagi o'rmondan turib, dushman pozitsiyalarini gaubitsalardan o'qqa tutdi. Liman shahrini 2022 yilning oktyabr oyida Ukrainaning yirik qarshi hujumi chog'ida Ukraina qaytarib olgan edi. 27 yoshli harbiy komandir Viktor g'arb gaubitsalardan foydalanish qulay ekani, tezkor manevrlarni qilishga imkon berishini aytadi. Bu o'zini o'zi boshqaradigan gaubitsa, ajoyib mashina. Biz tezda o'z pozitsiyamizni egallab, nishonga olishimiz va o't ochishimiz, so'ngra esa dushman zarba bermasdan oldin darhol ortga qaytishimiz mumkin. Boshqa bir harbiy, Aleksandr esa
Ukrayin harbiy xizmatchilarining jangovar ruhi yangi safarbar etilgan askarlarnikidan yuqoriroq ekanini aytdi. Bu professional armiya. Ular zamonaviy qurollar bilan jihozlangan. Ular boshqalarga qaraganda ko'proq harakat qilishmoqda. Yangi safarbar qilingan askarlar okopda turib jang qilsa, bu yigitlar haftada 7 kun, 24 soat hujum qilishga qodir. Ular kutib o'tirishmaydi. Ular doim jangga shay. Пробують наступати 24/7. Uning qo'shimcha qilishicha, so'nggi kunlarda ruslar limanga artilleriya zarbalarini kuchaytirgan. Ukraina yaqin haftalar yoki oylar ichida qarshi hujum boshlashga umid qilmoqda. Rossiya nazorati ostidagi hudud rasmiylari Ukrainaning artilleriya hujumi natijasida jami 9 nafar tinch aholi vakili halok bo'lganini ma'lum qildi deb xabar berdi Rossiya ommaviy axborot vositalari. Donetskdagi avtoturargoh o'qqa tutilishi oqibatida 4 nafar tinch aholi vakili halok bo'ldi, 6 kishi jarohatlandi deya xabar beradi TASS. Biroz o'tib Lisichanskdagi avtobus bekatidagi portlashlarda 3 kishi halok bo'lgani ma'lum qilindi. Reuters agentligi bu xabarlarni mustaqil ravishda tasdiqlay olmadi, biroq Donetskda suratga olingan videolarda binolar va mashinalarga zarar yetgani aks etgan. Ukraina mudofaa rasmiylari hozircha bunga munosabat bildirmagan. Ukraina politsiyasi Zaporojye viloyatining Arixov shahridan bir ayol va uning 2 bolasini evakuatsiya qildi. Привет. Наля. Скільки можна терпіти? Yana qancha chiday olardik bilmadim. Urush boshlangandan beri u yerda yashaymiz. Ketishga qaror qildik. Nihoyat bizni evakuatsiya qilishyapti. Bu bolalarning xavfsizligi uchun muhim. Bolalarimiz xavfsizligi va kelajagi uchun ham ketyapmiz. Так буде краще для дітей, для їхньої безпеки. Turkiya prezidenti Erdo'g'on Anqarada Rossiya tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov bilan uchrashdi. Uchrashuv oldidan jurnalistlarga intervyu bergan Lavrov, agar g'alla va o'g'it eksporti yo'lidagi to'siqlar bartaraf etilmasa, Ukraina g'allasini quruqlik orqali eksport qilishga majbur bo'lishi, Moskva esa BMT vositachiligidagi don kelishuvidan chiqishi haqida ogohlantirdi. Rossiya, Ukraina, Turkiya va BMT tomonidan imzolangan va 2 marta uzaytirilgan kelishuv Ukrainaning Qora dengizdagi port shaharlari Odessa, Chernomorsk, Yuzhniydan oziq-ovqat va o'g'itlar jumladan ammiakni eksport qilishga imkon beradi. Rossiya Ukrainaga qarshi keng ko'lamli urush boshlagandan beri frontda kamida 19688 nafar rossiyalik harbiy halok bo'lgan. Mediazona va BBC rus xizmati jurnalistlari aynan shuncha o'lgan askarning shaxsini aniqlashga muvaffaq bo'lgan. Jurnalist va volontyorlar, ochiq manbalar, ommaviy axborot vositalaridagi tavsiyanomalar, o'lgan askarlarning qarindoshlari, ijtimoiy tarmoqlarda qoldirgan xabarlar va hokazolardan olingan ma'lumotlar asosida so'nggi 2 haftada Rossiya harbiylarining Ukrainadagi talafotlari 1665 kishini tashkil qilganini aniqlashdi. Talafotning eng katta qismi mahkumlar va Wagner xususiy harbiy shirkati yollanma jangchilari hissasiga to'g'ri kelmoqda. Jurnalistlar so'nggi 2 haftada Bakhmut ostonasida 1100 Wagnerchi o'lganini qayd etishdi. Shuningdek, surishtiruv safarbarlik bo'yicha askarlikka olinganlar orasida yo'qotishlar soni oshganini ko'rsatmoqda. 2023 yil 24 mart holatiga ko'ra 1617 nafar safarbar qilingan askar o'limi aniqlangan bo'lsa, 7 martga qadar ular soni 1783 kishiga yetgan. Ommaviy axborot vositalari tomonidan tasdiqlangan o'limlar soni bo'yicha Rossiya hududlari orasida Krasnodar o'lkasi, Sverdlov va Chelyabinsk viloyatlari yetakchilik qilmoqda. Ayni chog'da Moskvadan 120 va Sankt-Peterburgdan 173 kishi halok bo'lgani ma'lum. O'lganlarning haqiqiy soni surishtiruvchilarga ko'ra bir necha barobar ko'p bo'lishi mumkin. Qolaversa, bedarak yo'qolganlar va asirga tushganlar soni ham noma'lum. 130 mingdan 270 minggacha odam o'lgan va halok bo'lgan. Bu faqat harbiylar deydi Conflict Intelligence Team a'zosi Ruslan Leviev Rossiyaning Ukraina urushidagi talafotlari haqida gapirar ekan. Times gazetasi Ukraina spetsnazi Zaporojye atom elektr stansiyasini Rossiya harbiylaridan ozod etishga urinib ko'rgani haqida yozdi.
2022 yıl 19 oktyabrga o'tar kechasi 600 ga yaqin Ukraina askari 30 ta katerda Dnepr daryosidan o'tishga harakat qiladi, biroq Rossiya qo'shinlari mudofada qattiq turadi. Qirg'oqqa yaqinlashib qolganimizda ular bizni tanklar va artilleriyadan o'qqa tutishdi degan o'sha operatsiyada qatnashgan Ukrain jangchisi Britaniya nashri muxbiriga. Spetsnaz katerlari Dnepr'dan suzib o'tayotgan paytda Ukrain harbiylari rossiyaliklarning pozitsiyalarini HIMARS va boshqa qurollardan o'qqa tutishga kirishadi. Natijada Ukrain askarlarining kichik bir guruhigina sohilga yetib bora oldi. Ular ham Energodar chekkasida Rossiya armiyasi bo'linmalari bilan bo'lgan 3 soatlik otishmadan so'ng chekinishga majbur bo'lishdi deya jangchidan iqtibos keltirgan Times nashri. Bugungi ana shular Ukraina, O'zbekiston va dunyoda sodir bo'layotgan boshqa muhim voqealarni ozodlik bilan birga kuzating. YouTube'dagi kanalimizga obuna bo'lishni va ko'proq odam ko'rishi uchun ushbu video ostidagi like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.